Assalamu alaikum muhtaram televizor ko'ruvchilar, ko'rib atqaninglar Erkin Asiya radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tamiz. Men Erkin. Men Gulchehra. 12 avgust Kanadalik jurnalist kishilik huquq faoliyatchisi Ethan Goodman Washingtonda doklad berib, Xitoyda odam ishki organlarini o'tkazish tijoratining eng burun Uyg'ur elida boshlanganligini bildirdi. Goodmanning ko'rsatishicha, Uyg'ur mahbuslarining organlarini yo'tkash operatsiyasi 1994-yillarda boshlangan bo'lib, eng muhim va eng zo'r bir qitimliq operatsiya 1997-yilda yuz bergan G'ulji voqeasiga yetishliq siyosiy mahbuslarga qarta ilib berilgan. Ethan Goodman bu so'zlarni Amerika Demokratiya Alg'u surish fondi jamiyatida o'tkazilgan doklad berish yig'inida qildi. Bu yig'in Goodmanning qirg'inchilik mavzuliq kitobining nashr qilinish munosabati bilan chaqirilgan. Goodman kitabida Xitoydagi odam ishki a'zolar tijoratida Xitoy doiralarining qo'li borligini faktlar bilan o'tirg'a qo'ygan. 8 avgust Xitoyning Uyg'ur elida turishliq Xinjiang ishlab chiqarish qurilish bintani 1-diviziya o'ttir soti 25 nafar Uyg'urni sotlab, muddatli qamoq jazolariga mahkum qilgan. Mahkumlar jamoat nomidagi qonunsiz diniy guruh tashkillash, bo'lgunchilikka, radikallikqa qudratqullik qilish, terrorlik ideyani tashviq qilish, terrorlikqa mablag' to'plash, terrorlik mashq qilish, portlatqich bomba yasash qatorliq jinoyatlar bilan ayblangan. Mahkumlarning 2 nafari ayol bo'lib, eng töveniga 3 yillik, eng yuqorisiga muddatsiz qamoq jazosi berilgan. Yerlik Uyg'urlarning Bingtuan sotida sotlanishi kishilik huquq tashkilotlarining diqqatini qo'zg'agan. Kishilik huquq tashkilotlarining bildirishicha, Xitoy terrorlikqa qarshi turishni bahona qilib, Uyg'urlarning qonunli faoliyatlarini bostirmoqda. 12 avgust Avstraliyadagi Uyg'urlar Canberra shahriga jam bo'lib, 28-iyul kuni Xitoy amalliq kuchlarining Yakan Ilishqo yezisida Uyg'ur dehqonlarini qanliq bostirganligiga norozilik bildirdi. Namoyishchilar Avstraliya xalqi va siyosatchilarini Uyg'ur rayonidagi jiddiy vaziyatga diqqat qilishga va aralashishga chaqirdi. Namoyishchilar Avstraliya parlamenti binosidan Xitoy elchixonasi oldiga yurish qilib, Xitoy doiralarini navbatda Uyg'ur elining Yakan, Qarqash, Uchturpan noyalarida ilib berayotgan qanliq bostirish harakatlarini darhol to'xtatishga chaqirdi. Avstraliya Uyg'ur jamiyatining boshlig'i Mamtimin Alla Uyg'ur rayonining vaziyati haqida ma'lumot berib, Avstraliya xalqi va hukumatini Xitoyning bu xil bostirish harakatlariga sukut qilmaslikka da'vat qildi. Xitoy doiralari to'g'ri xabar tarqatib, Xitoy amalliq kuchlarining Yakan Ilishqo, Xangdi yezlarida qirg'inchilik ilib borganligi va 3000 dan ortiq Uyg'urni o'ldirganligini bildirgan Uyg'ur yoshini qo'lga olgan. Doirlar 22 yoshlik Abobakir Kerimni chet el torbatlarga xabar yo'llab, fitna ig'vo tarqatish bilan ayblagan. Xitoy doiralari 28-iyul Ilishqodagi bostirish harakatida 96 odam o'lganligini, o'lganlarning 30 necha nafari Xitoy, qolgani Uyg'ur ekanligini ilgari surib, voqeani terrorlik deb e'lon qilgan. Biroq voqeaning tafsilotiga aloqador hech qanday uchur bermagan edi. Abobakir Kerim Xitoy qurolliq saqchilarining 28-iyul Ilishqodagi bir uyda taravih namozi o'qiyotgan ayollarni o'q tutib, 50 tak ayolni etib o'ldirganligini ilgari surgan. Amerika Kengash palata a'zosi Sherrod Brown bilan Avam palata a'zosi Christopher Smith bayonot e'lon qilib, Xitoyni o'qituvchi ziyoli Ilhom To'xtiga qartilgan barliq ayblashlarni bekor qilishga chaqirgan. Sherrod Brown va Christopher Smith bayonotida Ilhom To'xtining millatlar o'tirisida o'zaro tushuncha va dialog qurish tirishchiligini madhiyalaydiganligi, uningga qartilgan barliq ayblashni bekor qilishga chaqirdiganligini bildirgan. Sherrod Brown va Christopher Smith Amerika Davlat Majlisi va hukumatining o'rtaq boshqarishidagi Xitoy ishlar komitetining qo'sh raisi. Ular bayonotida Ilhom To'xtining bo'lgunchilik bilan ayblanganligidan qattiq andish qilganligini bildirib, Ilhom To'xtining tahdid emasligi, uning millatlar o'tirisida ko'rik qurishga tirishib kelganligini, u Xitoy hukumati turmaga qamaydigan emas, balki hamkorlashadigan faoliyatchi ekanligini ta'kidlagan. 10 avgust kuni Amerikaning Washington shahri atrofida o'ltirishlik Uyg'urlar Virginia shtatidagi bir turk masjidida to'planib, 28-iyul Yakan Ilishqo voqeasida o'ldirilgan Uyg'urlarning g'iyobiy janoza namozini tushirdi. Mazkur faoliyat Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Rabiya Qodir xonimning tashabbusi bilan elib berildi. Rabiya Qodir xonim g'iyobiy janoza namozidan keyin masjid yerindagi markazga to'plangan 100 dan ortiq Uyg'ur jamoatiga nutq so'zlab, Amerikadagi
barlıq Uyg'urlarni Amerika hökuməti dövlət məclisiga xat yezishqa, ularning diqqətini Uyg'ur elidagi qirg'inchiliklarga qo'zg'ashqa, qirg'inchilikni to'xtatishqa harakatlantirishga chaqirdi. Xitoy axborotlarining ilgari surishicha 28-iyul ilishqu vaqasida 96 odam o'lgan. Biroq Rabiya Qadir xonim oz deganda 2000 dan ortiq Uyg'ur o'ldirilganligini bildirdi. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, yuqorida Erkin Osiyo radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.